Assalomu alaykum. Bugundan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining kitoblari bilan qisqacha, lekin yaqindan tanishishni boshlaymiz. Qani, boshladik. İlk uchrashuv. Samimiy chehralar. Rozilik va nikoh tantanasi. Kelishmovchiliklar, noroziliklar. Quvonchli onlar. Farzand baxti va halovat. Oilada mujassam lahzalar. Tushunganingizdek, Baxtiyor oila kitobidan boshlaymiz. Xo'sh, bu kitob bizga nima uchun kerak? Agar oilangizda ko'p janjal bo'layotgan bo'lsa, juftingiz yoki ikkingiz ruhiy tarbiyaga juda muhtojsiz. Nega? Chunki ruhan sog'lom insonlar g'azab qilishga, muammoni jahl kuch bilan hal qilishga shoshilishmaydi. Agar mavzuga kirishib bo'lgan bo'lsak, endi bir chetdan boshlasak. Dinimizda nikohga majburlash yo'q. Har kim o'z xohishiga ko'ra va xohlagani bilan turmush quradi. Ammo bu bilan ota-onaning qalbiga azor berib, ularga teskari bo'lib, norozi qilib oila quraverish kerak degani emas. Alloh taolo Nur surasi 32-oyatda shunday marhamat qiladi. Oralaringizdagi nikohsizlarni va qulu cho'rilaringizdan solihlarini nikohlab qo'ying. Agar faqir bo'lsalar, Alloh ularni o'z fazlidan boy qilur. Alloh qamrovi kengdir, o'ta biluvchidir. Ushbu oyatdagi xitob ota-onalar, hojalar va ishboshilarga qaratilgan. Ishboshilik juda nozik ish. Bu bilan ikki insonni butun umrga baxtli qilish ham, baxtsiz qilish ham mumkin. Shuning uchun ishboshilar o'zlarining vazifalarini yaxshilab bilib olishlari lozim. Bitta mulla, ism pul, bir kalla qand pastadan bosh qotirib o'tiradigan joyim? Ay yo'q, nikoh bunaqa yuzaki narsa emas. Hadisi sharifda nikoh va taloqda hazil yo'q deyilishining o'zi yo'q, har birimizni xushyor bo'lishga chaqiradi. Bolajakki yo'q, faqat men bilan ko'rishadi. Tushunarlimi? Qizim bilan to'ydan keyin ko'rishadi. Gap tamam va salom. Bo'lmagan gap. Shariat 2 yoshga nikohdan oldin bir-birlarini ko'rishga ruxsat beradi. Faqat guvohlar ishtirokida, xilvat bo'lmagan joyda bir-birlarini ko'rib, suhbatlashib olishlari mumkin. Nikohdan oldin kuyov bo'lmish kelinga mahr berishi shart. Chunki bu amal farz va vojib hisoblanadi. Hattoki er mahrni berishdan oldin vafot etib qolsa ham, merosxo'rlari mahrni ado etishlari lozim bo'ladi. Ayollarga mahrlarini ko'ngildan chiqarib bering. Niso surasi 4-oyat. Ot kampir, to'yimizda senga mahr berganmidim? Kitobda so'z yuritishimiz kerak bo'lgan mavzular va yechimi berilgan muammolar juda ko'p. Xullas, bu kitob sizning javoningizdan joy olishi lozim. Chunki bu kitobda baxtiyor yashash sirlari berilgan. Alloh taolo bu kitobni ikki dunyoyimiz uchun ham manfaatli qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.